Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar hamda Doda ko'llar obunachilari. Ko'rib turganingizdek, Chirchiq shahriga yetib keldik. Mana to'g'ri zavoddan mana Hayot mumsalarni yetkazib olib kelganmiz. 60 ta paqir jeli. Kimga shunaqa mahsulotlarimiz kerak bo'lsa, Hayot do'konimizga murojaat qilaverasizlar bemalol. Barcha mahsulotlarimiz sifatli. Pastda nomer qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana Mohrus akalarimiz tushirib olishyapti. Mana ko'rib turganingizdek. Maqtov laykli bosishyapti. Layklarni ayamizlar. Obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.